Assalomu alaykum qizlijonlar. Sabi Muslimka kanalimga xush kelibsiz. Qizlijonlar, ko'pchilik mendan oxirgi paytda so'rashadi. Kosmetikalarni qayerdan topsam bo'ladi? Xuddi sizlikdagi original kosmetikalarni qayerdan topsam bo'ladi deyishadi. Bilasizmi, men juda ham ko'p kanallarni kuzatganman. Instagram sahifasida ham, Telegramda ham va oxiri ikkita kanal topdim. Ya'ni ular o'zaro ish qilishadi. Kosmetichka GHM yozilgan va ikkinchisi Sami Store US yozilgan. Shu ikkalasi hamkorlik qilishadi. Bittasi Amerikadan narsa jo'natsa, ikkinchisi sotadi. Xullas, bilmadim. Endi men shunaqa tushundim. O'zim guvohi bo'ldim Amerikadan narsalarni sotib olishlariga, chunki bir ikkita muammolar yuz berganida mendan shuni so'rashgan. O'shanda guvoh bo'lganman haqiqiy amerikanskiy narsalarni sotib olisharkan deb. Shuning uchun qizlarjonlar, sizlarga shu kanallarni tavsiya qilaman. Telefon raqamlarini va Telegram kanallarini ssilkasini opisaniyada qoldiraman, ikkovini ham. Obязательно obuna bo'linglar va narsalardan sotib olinglar. Mani qanaqa kosmetikam kerak bo'lsa, sizlarga ulardan so'ranglar, rasmini tashlanglar. Menga shu kosmetika kerak desanglar bo'ldi. Любой kosmetikamni aytsanglar bo'ldi, sizlarga yetkazib berishadi. Keyin ularni Instagram kanallari bor. Instagramda juda ham nima deydi? Yaxshi bir kontent olib borishadi. Har bitta kosmetikani rasmga olib va nima xususiyatiga ega, qanaqa ishlatilinadi, qanaqa yuzlar uchun, qanaqa yaxshi tomoni va yomon tomoni bor, shularni aytishadi va zakaz qilishadi. Ularni hozirda juda ham ko'p obunachilari va ular juda yaxshi tovarlarni sotish bilan shug'ullanishadi va yaxshi sotiladi. Har doim ko'p tovarlar sotib olib, sirasi obzor qilishadi. Ya'ni shu mana tovar keldi, mana sizlarga tovarlarni ko'rsatyapman. Misol uchun kimdir narsa zakaz qiladi-yu, misol men o'zim bir ikkita narsa olsam, u bitta odam bo'ladi. Bitta odam vaqtli 20 ta narsa oladi yoki 50 ta narsa oladi kosmetika. O'shaning uchun bitta ikkita kosmetika oladi. Shuning uchun o'ylaymanki, ularni klienti juda ham ko'p, chunki bir zakaz qilganda juda ko'p narsa olib kelishadi. Prosta tak zakaz qilishmaydi. Ya'ni zakaz berishsa, keyin ular qabul qilishadi. Endi qolgan temalari, pulga bog'liq temalarini o'zingizlar hal qilasizlar. Qanaqa dostavka bo'ladi, necha kunda dostavka bo'ladi, bularini o'zingizlar hal qila olasizlar albatta. Lekin menga juda ham yoqdi shu kanalni olib boradigan qiz. Juda ham shirin so'z, o'zi Toshkentda turadilar, shunaqangi mayin gapiradilar. Juda ham ajoyib. Haqiqiy insonning qalbi qanaqa go'zal bo'ladi, shunaqa qalbi go'zal qiz, juda ham chiroyli qalbli qiz. Nima deydi? Hech qachon yomon fikrda bo'lmaganman u qiz haqida. Har doim yaxshi fikrda bo'lganman, pozitiv fikrda bo'lganman. O'zim ham kuzatib boraman u qizni Instagramda. Ularni kanallarini hozir men bu yerdan ko'rsataman. Mana ularni kanallari. Ko'rinmayaptimi yo'mi bilmadim, ko'rinmayapti ekan. Endi ko'rinayotgandir ha. Mana ularni kanallari. Mana shu qizlar, mana shu qiz juda ham shirin so'z. Buni gapini eshitsanglar vaqtincha. Tez lokan qilish yo'q ekanmiz. Qaqqa tushgan bo'lsa, eng kerakli narsa shu. Sochimizni bitta pichoqqa yig'ib olamiz. Pichoqqa yig'ilgandan keyin oldimizda bo'lgan chinchaga ramashni qo'yasiz. Bu ovozi ozgina tezlashtirilgan ekan, tezlashtirilmagan ovozi kerak. Oldingi postimdagi men haqimdagi faktlarni, qaysilari to'g'ri, qaysilari to'g'riligi haqidagi video bu. Birinchi fakt. Men judayam hakerangni yaxshi ko'raman. Даже bu yerda ikkita kurtka hakerangini oldim. Oyimdan yaxshi kelasiga beshtib oldim. Ikkinchi fakt, sira haqida edi. Men kasa serialini ummatidan ko'p ko'rganman. 6-8 sezon. 23-dan seriya hozirgina qaytadilib ko'rishni boshladim. Mishol, judayam chiroyli gapiradilar. Tutututu qilib. Judayam menga yoqadi shu qizni gapirishi.
asal gapiradilar. Xullas, muomalada ham gap ko'p deyishadi-yu. Menga o'xshagan zahar emas. Juda ham chiroyli ответлар beradilar, juda ham yaxshi kontent olib boradilar. Maqtavatdi deb o'ylamanglar, haqiqatan ham shunaqa. Men bu qizni haligacha yomon odzivini ko'rmadim. Ba'zilar dilini og'ritishga harakat qiladi, ba'zilar nima deydi, odamni pastga yerga urgisi keladi-yu. Bu qizda shunaqa vaziyatlar kuzatilgan bo'lsa ham, o'sha odamlar kommentatorlar orqali, lekin ularga ham chiroylina javob berib qo'yadilar. Men qoyil qoldim bu tomonlama. Men bo'lganimda kipich qilib mana shuni turgan bo'lardim. Xullas, sizlarga interesli bo'lsa, qizlajonlar, like bosinglar, obuna bo'linglar. O'sha qizlarga obuna bo'lib, telefon raqamlarini saqlaynit qilib, telefon qilib bemalol gaplashib, zakaz qilib olishingiz mumkin. Boshqa viloyatlarga ham jo'natishadi. Faqat zakaz qilsangiz bo'ldi, pulini to'lasangiz bo'ldi albatta. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar, xayr azizlarim.